Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Oshxona mana холодильник. O'qob pishiryapti, kelaveradi. Dimlama mana. Oo, ajabsanda bo'lyapti-da mana. O'zlaring yaxshimisizlar? Tan jonlaring sog'mi? Keyin mana tomatlar soldik, hamma pishirganda yana ko'rsatib boraveramiz. Холодильник, tashqari mana hamma yo'q. Qadrlar qochib mana ko'rasizlar mana. Ortuzini ko'rib qo'yamiz. U ajabsanda bo'lyapti o'zi. Bismillah. Tovuq chiqish ko'ryapsizlar, mana tashqari mana. Kelaverasizlar mana. Nonlarimizni buxonka bilan yesangiz maza qilasiz. Mana buxonka, non, chaynik. Ichkari mana tuxumlar hamma yo'q bor. Qadrdonlar, yuraverasizlar. Azizlar.